Na olayapman 5 minut 6 minut sizga telefon o'chib qolyapti. Mana tavoq qilinglar, o'zim telefon olayapman, sizga taylab beraman-da. Ha. Ha, qizib ketyapti, pishna kelyapti. Ha, qizib ketyapti, o'chib qolyapti. Başka oparanlar. Yine de yafiye var ya mı? Telefon qizib ketyapti-da. Qirg'iz sportlar. Ey, bakovlar, qarangizlar, ey, betartib bo'lib ketdi davron. Kim chiqadi? Senga bosh to'g'ri kurashdim, yo'q dedim. Aytdim-ku. Unda qilmang. Sen chaqirdim. Kim oldi bu mana olsam bo'ldi. Qarang. Bunami? Ey, tavoqqa bitta qashqadari ham kurashsin, ey. Qashqadari qo'y. Ana qashqadari ham chiqing, ey. Qo'yinglar olsin. Bo'lami? Bo'lami? Amin. Allohga, aynan. Kim olchadi? Bilal mana 5 tika. Qo'sa qo'shinglar. Bilal qani? Ay siz qasa. Darvoz bo'lami? Meni qo'yib qo'yaman. Amin. Bir o'kiz 5 tika. Ayda. Bo'ldi boringlar. Qolganlar o'tiringlar endi, origa qarab o'tiringlar davom. O'tiringlar.